Keyin nima bo'ldi uka? Shu sizlar bilan maslahatlashmoqchi edim. Xo'sh. Hali ham ana 30 kishilik to'ylar bo'layaptimi yoki kattaroq qilib o'tkazish kerakmi? Yo'q. Endi qanchalik ixcham bo'lsa shunchalik yaxshi ukam. Shu to'y qilishim kerak. Sunnat to'y qilyapsan? Qanaqa sunnat to'y? Uylanmoqchiman. Sen bola toming ketganmi? Ha? Sen xotining bor-u, qanaqasiga uylanasan? Edi. Qanaqasiga edi? Eng yaqin do'stim bilan qochib ketdi. Mana, ahmoq. Hammani uyinga olib kiraverding, olib kiraverding, olib kiraverding. Mana xotiningga ko'z qisib, xotining bilan qochib ketdi endi. U uyimga kirmagan. Uyinga kirmagan bo'lsa, qayerda ko'rishgan? Men qattan bilaman ular qatta ko'rishganini. Va do'stingni nega bilmaysan? Men uni umuman tanimayman. Voy. Boshim qotib qoldi ukam. Tanimasang qanaqa do'st bo'lasanga? Xush aytingchi. Odamni azob uqubatlardan xalos etgan inson do'st bo'lmay kim bo'ladi?